Ana shashliklar. Sizga telefon kelyapti. Mang, shashlikchimiz ham chotki ishlayapti mana yerda. Shashlik qilishni bilishingizni bilmas ekanman. Bo'lmasam bo'lmaydi, armon bo'lib qoladi. Shashlikchimizni butilkasini qaranglar, butilkamizni ko'rdingizmi? Butilka yo'q edi. Iloji yo'qki, shunga savoldik. Qani? Kimni anaqasi? Nargizniki. Meni kalim, men aytdim, nima qilsak ekan, o'ylayman, o'ylayman. Ey dedim, shoshma dedim. Mana yerda kim? O'ynamang, suvni yoping, yoping. Qani, Mohi, so'ylang chiqani. Bir nimaga, kameraga. Qayerdan o'rgangan shashlik qilishdi? Sizga aytsam, Buni tarixi uzun deysiz. dadamdan o'rganganman. Dadangizdan oldiga olib o'rgatganda. Hada. Birga qilardik. Shaklini-ku Dilorom opa o'zi bopladi, yaxshilab anaqa qilib. Men ikkilanib turdim, oqib qolsa hali qanday bo'ladi deb. Nilishxon, men bilaman, bilaman deb olovni yoqib boshladi, oyog'iga yarmiga borib, bilmayapman deb qoldi. Ki Mohi yaxshi kelib qoldingiz. Men umuman xayolimga ham kelgan yo'q siz qila olishingiz. Bir nimalardan, yigitlardan bir so'raylik dedimda, men aytdim, so'ramaymiz, so'ramasdan o'zimiz qilamiz dedimda. Eplaymiz dedim men. Mana bu ko'pchilikdan ko'pdan quyon qochib qutulmas. Mana birinchi martasiga hammamiz yig'ilib qilganimiz chotga chiqdi. Ya, bizdan ehtiyot bo'lishsin. Yo, shuni ham bilib qo'yganingiz qarang, foyda berganini qarang-da, Mohi. Men o'ylaganim yo'q, sizni qilishni bilasiz deb o'ylaganim yo'q. Mana shashlikni ham epladik. Qani endi baho beramiz. Qani o'zimizda женский sostavni shashligi. O, sokda oqishini qaranglar, qaranglar. Ana. Mana buni bunday qilib sokda oqishini ko'ryapsizlarmi? Yaxshi. Shashlikchimizga вообще gap yo'q. Faqat Ko'rdingizmi shashlikchimizga sokini? Sokini ko'rdingizmi? Nima yoqdi bo'ldi. Gapirmang. Boshida tappayib bilmayapti. Ha, o'tiravering. Shartnoma qildi, shu uchun dam olish bermayapti. Bayramlaring bilan hammalaringni. Mustaqillik bayramimiz muborak bo'lsin hammamizga. Olinglar. Osh bo'lsin. Homiladorlarga bu videoni ko'rish taqiqlanadi deb qo'ydim, lekin boya videoda.